Assalomu alaykum hammaga. Bizlarga Nexia 3 avtomobil keldi. Bundagi kasal mashina haydagan vaqtinda oborot 3 dan keyin ushab qoladi, 3.5 chiqib ketadi. Shundan oborot qaytish qiyin bo'ladi. Keyin tormozlanib kelib to'xtagan vaqtinda qaytadi. Shu kasal bilan keldilar. Xudo xolasa mana hozir programmasini tashab turibmiz. Shuning uchun kimda shunday muammo bo'lsa, o'zlarimizga murojaat qilaverasizlar. Xudo xolasa mana yozib bo'lgandan keyin haydab ko'ramiz, sinab ko'ramiz. Salomat bo'lasiz. Hozir haydab ko'rib turibmiz. Oborot chiqib turdi. Mubtini basinglar. O'z mubtini basgan vaqtida gaz olib ketadi, to'g'rimi? Xolos qolgandan nima turadi? Shunda qattiq qolib turadi. Ha, to'xtadi-ku. Kasal. Mana to'xtadi. Agar kimda shunday muammo bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Endi xudo xolasa gazlarini ham tuzamiz. Bu yerda rasxodini datchik kislorodga qarab chiroyli qilib to'xtab beramiz.